Qandli diabetda ozgina bo'lagi ham mumkin bo'lmagan mevalar bor. Siz buni yodlab qoling, chunki bu mevalar bizlarda ratsionda ko'p, ya'ni banan, uzum, qovun va bu mahsulotlar sahringizni bittada juda ham yuqori ko'tarib yuboradi. Va bularda sizda hech qanaqa vitaminlar o'zlashtirilmaydi va shu sahringizni ko'tarish hisobiga sizni bor vitaminingiz ham tashqariga chiqib ketadi. Xo'p, ana savol tug'iladi. Bularni nega yeyish mumkin emas? Boshqa mevalarni yesak bo'ladi, misol uchun olmani yesak bo'ladi, misol uchun malina yesak bo'ladi, qulupna yesak bo'ladi. Sababi bu yuqoridagi aytilgan mevalar glikemik indeksi yuqori, ya'ni yeyilganda ichaklardan juda tez qonga so'riladi va bu qonga so'rilish tezligi yuqori bo'lgani uchun sizda oshqozon osti bezingiz insulin ishlab chiqarib bera olmay qoladi, ta'minlab bera olmay qoladi. Shuni hisobiga qondagi sahringiz ko'tariladi, insuliningiz ko'tara olmay qoladi va sahr balandligi hisobiga uzoq vaqt saqlanadi va shu baland bo'lishi sizda asoratlar kelib chiqishiga sabab bo'ladi.